Assalomu alaykum bozor olami kanalining hurmatli obunachilari va bizni muntazam kuzatib borayotgan aka-ukalar, YouTube ishqozlari. Mana bugun haftaning dushanba kuni 28-sentyabr. Bugun biz Farg'ona viloyati, Farg'ona tumani Mingdonobod mahallasidamiz. Mana o'sha aytilgan ikkinchi uyimiz. Hozir birinchi videoni oldik. Ko'rgan bo'lsangiz, bu ikkinchi video. O'sha 15-20 kun oldin, boshli bir oy oldin kelib syomka qilib chiqargandik. Hozir mana bitdi. Bitgan holatni yana bir sizlarga syomka qilib chiqarishga harakat qilamiz. Videolarimizda kamchilik xatolari bo'lsa uzr so'raymiz. Videolarimiz yoqsa like, yoqmasa dislike bosib, o'z fikringizni kommentariyada qoldiring va kanalimizda yangi mehmonlar bo'lsa, videomizni kuzatib borayotgan bo'lsangiz, ekraningizning o'ng tomonida, pastki tarafida qizil podpisatsiya tugmasi bor. O'shani bir marta bossangiz, bizga obuna bo'lasiz va biz kirgizib borayotgan videolarni har doim birinchilardan bo'lib ko'rishga muvaffaq bo'lasiz. Qani bizdan yoqlashmang, like ayamang, podpisa qilib, qo'llab-quvvatlab turishadigan umiddamiz. Qani biz boshladik. Ana hurmatli obunachilar, video syomkamizni boshladik. Bu yerimizdagi общий kvadrat 300 kvadrat chiqqan. Nariga ukalarinikini ham hozir aytib o'tdik. Bu yer ham 300 kvadrat. Faqat bu yerda jinday nimalariga ko'rib turgan ustunchalaringizga nimalar olishgan, o'shalar bilan 5.5 million pul ketib qoldi. Bekka 5 millionlik material ketgan rasxod. Faqat travertin o'sha laklari chizilgan o'sha xullas hammasi bo'lib 5 millionga bitgan bu. Usta pullari yo'q, hammasi bo'lib. Mana. Devorlar bo'lgan, burchatkalar oldin qilingan, patologlari ham oldin qilingan ekan, patologlari mana jura chiroyli chiqqan. Tillorang qilib o'sha plastikda qilingan ekan, chiroyli chiqqan jura. Bu rasmlarni ukamiz chizgan. Mana. Tagi sokullar ham oldin bo'lgan ekan. Sokullarda, kafelda, patologlar oldin bo'lgan, faqat travertin ishlari qilindi. Mana oxirgi joyi qilinyapti. Lak surtilyaptimi ekan, nima surtyapsiz? Lak. Oxirgi joyi mana. Lak surtishyapti. Cheta, chala. Bitta shu atkozda o'rni qo'ygan ekan. Bu kim ekslo surtildimi lak? Ekslo qilingan, ha? Bu yerga ham ekslo tortilgan. Uydagilar akamiz ko'rib turgan bo'lsalar yozib qo'ying aka, bizni uyda rahmat deb. Oldingi syomkamizda yozishgan Baxtiyor akamiz, adashmasam. Oldingi safar syomka qilganimizda mana shu yer bitgan yo'q edi. Eslaringizda bo'lsa, mana shu yer kimono 3D formatda mana zal chizishgan, mana xuddi zalga kirib borayotganga o'xshab chizilgan. Mana hozir bitibdi, xudo xolasa. Mana o'larga ham lak urilibdi. Bular albastir, o'sha albastirni yopishtirib chiqarilar ekan, har xil shakldagilar bo'lar ekan. O'zbekka o'sha 5 millionlik rasxod ketgan travertinga. 300 kvadrat betda ham o'sha 30 mingga qilib berishgan. 30 mingga qilib berishgan, obshi 14 millionga bitgan. 300 kvadrat joy 14 millionga bitgan. Nariga ukalarniki 15 millionga. Bu yerda 15 millionga borib to'xtayapti. Bu usta puli bor, yegan oziq-ovqati bor. Bu yerda ham 15 kimmi, 17 kimmi yurishgan. O'sha aka-uka bitta akalarini uyi, nariga hozir ko'rsatgan ukalarini uyi, ikkalasida bo'lib pastli 1 oydan oshiqroq yurishdi, 1 oy. 1 oy deylik. 1 oy vaqt davomida mana shu ikkalasi bitdi mana. Uyga baho beringlar. 3D qilib chizilgan bu ham xuddi o'sha nariga uydagi qilib 3D chizilgan. Xuddi uzoqdan ko'rsangiz, devor bo'rtib turganga o'xshaydi. Chiqqan. Kraska o'rnilgan, travertin ustidan bunga ham ekslo travertin tortilgan. Abdurasil, bunga nima qilinganmi? O'sha plechnikli qiling tortilgan birinchi sloyga, keyin ekslo nima qilindi, ha? Ekslo travertin tortilgan. Shpaklovka bo'lgan birinchi holati. Shpaklovka ustidan shu plechnikli tortildi bunga? Tortildi, shilib tashlab turib, ha? Birinchi kafelnikli tortilib turib, keyin travertin endi rod bilmas deydi, gruntovka deydimi? O'shanisi berilib turib, keyin chistin nimasi tortilgan, ha? Bitti ham 15 kun oshib yurildi, ha? Ikkalasi bu bir oyda bitdimi? Bir oyda bitti ikkalasi. Aka-ukalarni, akalarimizni uylari, ha? 37 kun.
Ha, kamiz sana yürüştük. 37 günde bitirdim ana ikala uy bol. Paşta ikalası 300 kvadratdan 600 kvadrat. Bittem 10 xonadan ko'p uy hisoblaganda. 11 xona, 12 xona. 11 xona, 12 xona bittem, 1 ta, 2 ta, 3 ta, 4 ta, 5 ta. To'g'ri, va 11 xona, 12 xona, na ukalarningam xuddi shunaqa. Xullas, mana 600 kvadratni akamiz sana yurgan ekan 37 günde bitirdi ana. Paşta 40 gün deganimiz ham 20 gundan vaqtlar ketibdi. Endiga safarlari Andijonga qarab yo'l olishadi. Asaka tumani. Asakaga xudo xolsa og'da ham xuddi shunaqa obyekt bor ekan. Bizni kuzatib borgan obunachimiz bor ekan. Akamiz, shu akamiz ko'rib, telefon nomerlarini olishib, gaplashib. Hozir ukamiz ishlar brigadani yarmi o'shaqda. Hozir bitta ikkitasi qopti. Xudo xolsa ertaga o'shaqa yo'lga chiqib ketishadi. Nasib qilsa og'da ham borib sumka qilib chiqaramiz. Chiroyli qilib xudo xolsa. Birimiz ayvonca mana. Ayvonca burchatkalarga chiroyli bosilgan ekan. Patologlardan juda chiroyli chiqqan mana. Plastikdan qilingan. O svetlardan juda chiroyli qilib qilingan ekan. Telefon nomerini ayting endi, shep. 90lik. 90lik. 164. 63. 63. 13. 63 13, ha? İkincisini ham beraveringiz. 99lik. 99lik. 488. 27. 95. 27, 95. Bitti ya 30 bin tortgansiz, ha? Ben 30 bin. Eğer şuna kadar kılsa yine 30 bin tortu verir arasın mı? Eğer meyda kışkı ile degen bu saçı. Meyda kışkı ne olursa koşlar ege. Koşlar da. Primer kaç kadar verir meyda kışkı? Mesela 5 kona uydu polunu meyda kışkı verirsen de sen. Yine devarda hala denge görürüz ki 40 bin geçe. 40 bin geçe. 30 binden 40 bin geçe. Hala teyye karab. Devor holati. Devor nima? Notekis bo'lsa qiyinroq bo'ladi, bu qanaqa? Shu boshqa bo'ladigan bo'lsa, mehnati kam bo'ladigan bo'lsa. Ha, mehnati. Agar ohak bo'ladigan bo'lsa tushirish kerak buni. Tushunarli. Men devorni qishiq to'g'riligiga qarab narx o'zgaradi deyapman. Xullas shunaqa ekan. Devoringiz agar ohak bo'lgan bo'lsa, uni bitta sloyini tushirib tashlar ekan, keyin tushirib tashab turib, unga plechnik klet tortiladi unga. Plechnik klet tortiladi. Xullas unda 4 tish bo'ladiganda, bitta tushirish, plechnik klet, gruntovka va bunisi. Agar qumshoq odusidan qilsa 3 ta ish. Grunt plishnikli. Grunt qaravetni o'zini tossa ham bo'laveradi. Uydagasini. Ha, totib bo'laveradi, ha. Keyinligi nima deydi? Qumni elab turib o'zimiz tuproq bor, tuproqni elab mayin qilib somon shuvoq qiladi. Sitek o'shandan qilsa bo'ladimi? Bo'ladi. Nima qiladi unisi? Ustiga burchlikdan nima travetni totib olinadi, yuqoq. Yutatiladi. Yuqoq totib olinadi. Ikkinchi sechni totib chiqib yuboradimi? Totib chiqib yuboradi. Devor tekis bo'lsa bu chiqib yuboradi, ha? Kafenikilar tortish shartmas. Kafenikilar tortish shartmas. Agar o'sha bizning qishloq sharoiti endi ko'pchilik o'sha somonni juda ham mayda qilib turib, achitib turib, tuproqni elab turib, zakonni qilib shuvoq qilishadi, tekis qilib o'shani o'shani ustidan ham qilsa bo'lar ekan. Ko'pchilik obunachilarni so'rashdi. Unda faqat ekslyot tortilar ekan. Bitta gruntovkani yaxshi berib turib, ikkinchisidan сразу travertin chiqarsa bo'ladi. Agar qum shuvoq bo'lgan bo'lsa, unda xolasiz plishnikla qilinar ekan, xolasiz gruntovka berib chiqarsa ham bo'lar ekan. Bu uyni egasidan kelib chiqib qilinaveradi, ha? Shu lakiga kelsak, lakini ham ko'pchilik bir sloy berdiradi, bir sloyda yaxshi chiqmaydi ekan. Ko'p joyda ko'rdim, ikki sloyda mana bo'lmaydi. Uch sloy lak berdiradigan bo'lsangiz, вообще dahshat bo'lar ekan. Lak qancha u? Qanchasi qancha ketadi o'sha lakda? Lak hozir 300 kvadratga 35 kilo ketdi-da. 35 kilo, u kilobaymi, qanaqa hisoblanadi? Lakdiki. U lakdi. Olaverasan kilaga ham. U kilobay sotiladimi? Qanaqa narxi qanaqa? Sotiladi. Kilosi 30 mingdan. Bir kilosi 30 mingdan. Bekka qancha ketdi deysiz? 35 kilo. 35 kilo. Bir kilosi 30 mingdan ekan. O'shanda 10 kilo 300 ming, 1 million ketib qolarmish, 1 milliondan oshiq. Bitta bag'ir 20 kilo bo'ladi, 600 ming pul oladi. Bitta bag'ir 600 ming. Bitta bag'ir 20 kilo 600 ming pul bo'lar ekan, o'sha ko'pchilik ustalarimiz aytadi, oxiriga kelganda o'sha lakka ko'pchilik nima qilib qoladi deyishadi, o'sha lakni qilganda buni rangi o'chishi ham unchalik bo'lmaydi ekan, sekinlashadi ekan, keyin yaltirab sifat ham juda a'lo darajada chiqar ekan. Shunaqa ko'p ustalardan so'radim. O'sha eng oxiriga kelganda lakka kelganda ko'pchilik uyni o'sha travertin qildirgan uydagilari oxiriga kelganda chidamay qolishadi, qimmatli qilib ketadi. O'sha asosiy narsa lak degan. Lakni ko'proq berilsa, o'sha quyoshga ham chidamli, ham yaltirab shuni karcherda yuvib borsa bo'lar ekan. Karcherda shuni chashasagan сразу top-toza oppoq bo'lib qolar ekan. Xullas shu nomerni aytdik, ukamizga aloqaga chiqib olsang, yana kamida ag'da Andijonga ketsa endi 20 kun, 25 kunda bitadi. Ag'da ham juda katta obyekt bor ekan, 400 kvadrat. 400 kvadrat dedingizmi ag'da? 400 kvadratga yaqin ish bor ekan. Ag'da kamida ag'da 20 kun yursa kerak endi. Xudo biladi.
aloqaga chiqib olasizlar. Yana bir gadalar va kelishib qolsalaring chiroyli qilib berishadi. Shu hurmatli obunachilar, mana uyimiz bitdi. Bu uyimiz o'sha 14 millionga 9 million ustida bo'lib 300 kvadrat 30 mingdan qilib berishgan va 5 millionlik material ketgan. 30 millionga bitdi. 30 million deyman. 14 millionga bitdi. Endi ustalar yegani bo'lsa, 500 ming 600 ming ketgan bo'lsa, bu ham o'sha 14.5 millionga borib to'xtayapti. Ustani yegan oziq-ovqati bilan. Shu hurmatli obunachilar, kimda kim obunachilar bizni kuzatib borayotgan obunachilar uylar usta ishlayotgan bo'lsa, kommentariyaga yozsalaring, borib uyingizni chiroyli qilib syomka qilib beramiz. Qo'ldan kelgancha yoritib berishga harakat qilamiz. E'tiborlaringiz uchun rahmat. Keyingi video syomkalarimizda ko'rishguncha, o'zlaringni ehtiyot qilinglar. Videolarimiz yoqqan bo'lsa, like bosib, podnesat tugmasini bosishni unutmang. Rahmat e'tiborlaringiz uchun.